Assalomu alaykum. Bugun shokoladli meduvli tort tayyorlaymiz. Juda ham mazali, yumshoq va betakror ta'mli bo'ladi. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlardan tuxum, shakar, asal, sariq yog', razrixli sirvanchayni sodani, limon soki bilan qo'shib, hammasini aralashtiramiz va vodino banyaga qo'yib, yaxshilab shakar eriguncha aralashtiramiz. Keyin un bilan kakao aralashmasini qo'shib, ana shunday suyuq massali xamir qoramiz. Ustini plyonka bilan yopib, xolodilnikka 3 soat qo'yamiz. Bu yerda esa zavarnoy krem tayyorlaymiz. Kraxmalga shakar, tuxum solib, yaxshilab aralashtirib, sut qo'shib qaynatib olamiz. Ayni qaynagan vaqtga shokolad solib, yaxshilab eritamiz. Bizani xamirimiz 3 soat xolodilnikka muzlatkichga turdi. Ularni bo'laklarga bo'laymiz u. Обязательно морозильникка qo'yiladi. Har bitta zovolachalarni bitta-bitta yoyib olamiz. Keyin sanchiq bilan sanchib, duxovkada 180 gradusga 7-8 daqiqada pishirib olamiz. Har bittasini muzlatkichdan olib yoyamiz. Bu obязательно, chunki xamirimiz juda ham yumshoq. Kremimiz esa slivkaga zavarnoy kremni qo'shib, har bitta pishirgan korjimizni bitta-bitta surtib krem bilan, kroshkalar bilan bezab, mevalar bilan bezab dasturxonimizga tortamiz. Tortimiz juda ham yumshoq, nejniy xamir bo'ladi. Sizlarga yoqadigan umiddaman. Yoqimli ishtaha. Yoqqan bo'lsa like va kommentariyalar bilan qo'yinglar. Rahmat.